Isqirtlar. O'zini kattasidan tashladim, 3 oy bo'limi. Keyin sizni deb yoqqa tushgandan keyin sizga baribir tushadi bu dedi. Qonun bo'yicha tushadi baribir dedi. Tushgandan keyin Hamma biladi. Tushdimi? Tushgandan keyin tushdi. Necha oydan keyin tushdi. 600 ming shunaqa o'tkazib berdim. Qolgan yana qanchadir qolgan. To'g'ri kelmagan, xudoga Men shukr. shu tushgandan keyin aytardim, 6 oydan keyin tashlab beraman derdim. Ya buni 6 oyda tashlab beraman derdim. Nimaga? Men shunaqa Ikrom qiziqib soling. ham. Mana hozir yozishganlarimiz kelib chiqdi. Kartasini tashlaganman, kartasini tashlagan. O'zicha bitta imzosi hal qiladi-da, shu narsani cho'zib yuradi. Qanchada tushirib beramizda. Unaqa emas, Rustam mana ekan, Qurto'sov. keyingi oyi boshida ekan deyapti-da. Keyingi oyni boshida ham уже pul yo'q. Qani? Boboyni bergan o'qidim, yana ezib yozmang, o'qidim. Sanani efiring bilan mani nima ishim bor? Men chiqib kelgan kunimga ishlayman, onasi emsa. Ha, endi yana chaqiryapti, oradan necha oy chaqirishmadi. Pashol deb ayting endi. To'ppa-to'g'ri. 1 million tushgan. Bir necha marta ularni afkas qildim. Lekin navyona deyishmish, navyona shuncha yaxshi joyda beradi. Shunisi yaxshi, to'g'ri. Iqrorga borsizdan, o'tga borsizdan joyda olasiz. Shunisi yaxshi. Bir oyda dedim 15 marta chaqirasanmi dedim, mayli dedim. Har oylik qilib olishga Yo, 10 arziydi deng, ham. 10 marta deng. Chaqirasanmi shunchalik? 2 marta chaqirasan, yo'q shu 2 martani pulini 3 oy davomida qilib olamiz keyin dedim. Kerak emas chaqirmang. Biz ham shu pulga narsa belgilaymiz-ku. Qarasam. Qani chiqarib yo'q. Sizdan keladi aka. Siqirtsilar. Jumani ham hurmati, siqirtsilar. Haromsilar. Ilhom siz ham shu haromdan bo'lgan bolamiz deyman-da. Onangiz ham xuddi shunaqa usulda sizni orttirgan shekilli. Onasida ko'rganini yozadi bular. Yaxshi, rahmat. Puqni hidi yoqar ekan unga qarlari. Hidlasam Men zo'r joyi bilaman shunaqa hid keladigan. Xohlasangiz olib borib tashlang. Primoy. Ya Alloh. Yoqib qo'yamiz kanalni. Ilhomi keldi deb yozishibdi. Tasavvur dahshatligini qara. Fu bilan jirkach. Rustam Qurto'yev, rahmat. Bir joylarda eshakni quvib No. Unaqa gapirmaylar, yarashmaydi. Nima yori gapirsa unga gapirmaysizlar? Onimga gapiringlar. Rustam Qurto'yev, rahmat. sen ular bilan teng bo'lma. Shunday demoqchi. Namchi negativ sochding hammaga. Teng bo'lma o'sha po'q muxlar bilan. Gulli hidi keladi deb o'tirib. Конечно, xarakterim o. Sora yaxshimi? Sora bilmadim. Sora ish bilan band bo'lsa kerak, xabarim yo'q. O'z joyiga bolangni urma deb o'ldirib qo'yadi bu xarakteri bilan bolasi bo'lsa. Yo'q, bolamda u. U manikidagi bo'lsa. Bular kim menga beshigim tepayotganmi bular? Hali oldinda Yana nima qoldi ko'rmaganim. Ana men tug'amanda ruxshonga olib qo'yiraman, qarab berdim. kelishdi, kiyinamiz, turinglar. Kiyinamiz. Kiyinamiz. Ha, pijama olishga qaraydigan odam yo'q. Ahad, men sumkam qanday? Shunaqa yaxshi ko'raman. Kursdoshim asab etish. Nima deyapsiz? Men tushunmadim. Ahad qarab berarkan. Kiye? Jayron bolasiga. U yaqinda tug'adi. Jalol turasiz. Ha. Erin topala kimdan tug'aman, eri yo'q u. Istasang men berib beraman. Havodan tug'olmayman. A? Sen hayotindagi ikkinchi dugonamsan, erini podarka qilgan. Podarka qilmayapman, berib turaman dedim. Podarka bilan berib turish boshqa narsa. Sen doyingasini bermoqchisan. Tiytak qilayapti. Ruhimiz ko'paysin. Ana adolat. Yana men tug'olmayman boshqa. O'ylab ko'r. Adolat bilan birga anaqa qilganmiz-ku. Adolat bilan. Bir kun shag'al qoldi. Anaqani topshiramiz-da, malaka oshirishda imtihon topshiramiz, keyin konsert qo'ydik-da. Eri bir paytda keldi. "Jaran, rasmga tushamiz" deb qo'limdan qo'ldim, aytdim. Dedi, "Adolat,
maylimi desam, o'rtoqlariga o'rtada. Alo dedim. Asoratda Ha, o'rtaga kelganda ko'ramiz gapini. Men lekin rostdan aytmoqman. Tire qalay. Men bunga yerdan so'rab ko'raman. Jayron sizga yoqadimi? Tire qalay. Gaplashib bering degan. yerda chiqibsaganda. Esyamiz ovoz yozib oldingmi o'shani ko'p eslaymiz. Bunaqa bir nima gapki? Shahnoz bilan ko'rishganimda shuni Xavotirroq yo'q. gapirgisi seni ovoz. To'yga o'tamiz, to'yga. Qanaqa to'y? Gulbahor opamiz qizil to'y-ku, hamma aytib bordi. Kimsa? Gulbahor.